Salom, do'stlar, hozir bilan birgalikda ashula aytib ko'ramiz, давай. Boshidan o'ynaymiz. Qanat, ты же женат, трое детей, ее пошимат. Uyda o'tirmaysiz. O'tirmaysiz. Вау. Zo'r ashula bor. Я иду по скрипучей дощечке, заколоченных окнах судьба. Man yaxshi aytdim. Mana ayol mani qo'llab-quvvatlab menga zo'r anaqa bosdi. Mana ikkita chichqonlar. Неужели это все любовь? Беззаботность, молчание, беспощадно, нечаянно, не однажды случается. Yo'qollaring вообще sanlar. Odamlar nima deydi? O'zingni bosib ol, hammaga o'xsha, yig'ishtir, qanaqa muzika, qanaqa san'at, o'qishing. Odamlar nima deydi? Katta bo'lib qolding-ku, qachon endi qanaqa ish, karyerangni qo'yin, shu yoshda ham endi qani qo'yinmi? Nima balo bular?